yaptı? Menga qara, Maria Luisni qo'lidan keladi bu ish. Nega tushunmaysan? Maria boshqa, sen boshqa. Axir va'da bergansan-ku o'zing. Ha, va'da qilganman, to'g'ri, lekin unda o'g'lim kasal emas edi. Yaxshi boraman. Bir soatga, faqat bir soatga. Lekin Alex qo'ng'iroq qilsa, shu zahot qaytib ketaman. Istasang bo'shatib yubor. Charli, agar yana bir marta mana shunaqa bemani ishlarni deb meni oilamdan ajratadigan bo'lsang, o'zingdan ko'r, bildingmi? Hayvon. Jinirsan. Unga og'ir kasalligimni aytdingizmi, oyi? Bas qilsang-chi, Alex. Havo kasalligini biladi. Bolalar huquqini himoyalash qonun uchun. Men u yerga bir soatga ketyapman. Ba'zi hujjatlarga imzo chekishim kerak. Bor yo'g'i bir soatgagina o'g'lim. Men Mrs. Hillsga aytdim, xabar olib turadi. Meni uyda yolg'iz ekanimni unga aytdingizmi? Albatta, u xabar olib turaman dedi. U seni juda ham yaxshi ko'radi. Menga sovuq choy berib, papiros chekishga o'rgatadimi? Bu mag'ur gapni gapirma. Birdan tornado boshlansa-chi? Bu faslda tornado bo'lmaydi. Tartibsizliklar-chi? Bo'lishi mumkin emas. Bosqinchilar kelib qolsa-chi, unda nima qilaman? Bas qil, tez qaytaman. O'g'rilar-chi? Kuppa kunduzi o'g'rilar kelolmaydi. Nimaga endi unaqa deyapsiz, oyi? Men 8 yashar bolani xayoliga kelgan narsa. Nimaga endi kattalar xayoliga kelmas ekan? Biz juda tinch joyda turamiz. Hamma eshiklar qulflangan. Telefonlarimni bilasan, men tezda qaytaman. Xavotirama, o'g'lim. Shoshmang, oyi. Meni miyamga o'rnashib olgan ajdaholar, tirik murdalar, arvohlar masalasi nima bo'ladi? Alex, bu masalada men senga yordam bera olmayman. O'zing ular bilan olish. Shunisidan qo'rqaman-da.